Alaykum, Sharxon milliy pichoq obunachilari, ko'rishlar mumkin. Yana bir stabilkali ishlarimiz tayyor bo'lgan. Xo'p, bular ruchkalari stabilka rossiyskiy och bo'ladi. Gulvantlari, kallalari latundan. Tig'lari klapon zanglamas metall. Xo'p, burgutligina 3 ta dona bor, mana. Xo'p, qo'lga panjalar qilingan. Bular suvenirni emas, ishlaydi xudo xolasa. Bu xanjarga o'xshagan forma. Bo'ri kallaligi. Bunga ham panjalar qilingan mana akalar. Kommentariyaga yozib qoldiringlar, bu nima? Qanaqa kalla bu? Mana. Aralari suvenirni emas, oladi akalar. Xudo xolasa. Juda ham go'zal holatda. Ha, bir jup ishimiz. Bular eboksidli smola, ya'ni quyma. Gulvantlari latun, u yog'iga burgut, burgut panjasi qo'yilgan gulvantiga. Machita formada. Oxirgi ishimiz. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Nalichkamizda bor. Zakaz berish Telegram orqali.